Assalomu alaykum azizlar, MedoUz kanalida kun yangiliklari. 2020-yil tarixda eng yomon yil bo'ldi, deya yozmoqda The Time News. BioNTech kompaniyasi rahbari dunyodagi eng boy odamlar qatoriga kirdi. Rospotrebnazor klapanli niqoblarning xavfi haqida ogohlantirdi. Endi shular haqida qisqacha. Amerikaning Newsly Times jurnali yangi sonining muqovasiga 2020 raqami qon bilan o'chirilgan suratni joylashtirdi. Bu ramziy tasvir orqali jurnal yakunlanayotgan yil tarixida eng yomon yil bo'lganiga ishora qilmoqda. Tanqidchi Stefani Zaharik to'g'ri qayd etganidek, ayni paytda sayyoramizda yashayotgan hech kim bunaqa baloni ko'rmagan. Koronavirusga qarshi vaksina yaratgan Germaniyaning BioNTech kompaniyasi asoschisi Ugur Shahin dunyodagi eng boy 500 odam ro'yxatiga kirdi. Bir yil davomida Shahinning kompaniyasi narxi 250%ga qimmatladi. Rospotrebnadzor mutaxassislari koronavirusga qarshi individual himoya vositasi sifatida foydalaniladigan klapanli niqoblar xususiyatlari haqida so'z yuritdi. Bu niqoblar shifokorlarga ularning kasbiy vazifalarini bajarishlari uchun kerak, chunki ular nafas chiqarishni yengillashtiradi. Kasallangan odam esa o'zidagi barcha viruslarni atrofdagilarga tarqatayotgan bo'ladi, dedi Lebedev. Ekspert so'zlariga ko'ra, kundalik himoya uchun bir marta ishlatiladigan niqoblardan foydalanishning o'zi yetarli. Faqat ularni har 2-3 soatda almashtirilsa bo'lgani. Azizlar, ana shunday qiziqarli faktlardan birinchilardan bo'lib boxabar bo'lishni istasangiz, bizga a'zo bo'ling.